Tabiiy holki, sog'lig'imizdagi noxush holatlar hamda tanamizdagi og'riqlar bizning kundalik ish faoliyatimizga va kayfiyatimizga ta'sir qilmasdan qolmaydi. Tish og'rig'ini bartaraf etishda xalq tabobati vositalarini qo'llash biroz yumshoq, asosiysi mahalliy ta'sir ko'rsatadi. Birinchi tavsiyamiz, muz qisqa muddatga og'riqni qoldirishga yordam beradi. Xasta tishga muz bo'lakchasi qo'yish orqali mahalliy narkoz ta'siri bilan tenglashadigan natijaga erishish mumkin. Faqatgina ta'sir 5 daqiqadan keyin yo'qoladi. Keyingi tavsiyamiz, agar tishingiz og'rib bezovta qilayotgan bo'lsa, quyidagi tavsiyadan foydalanishingiz ham mumkin. Buning uchun 1 stakan issiq suvga 1 choy qoshiq iste'mol sodasi, 1 chimdim tuz va bir necha tomchi yod eritmasdan tomizib, yaxshilab aralashtiring. Ana shu damlamada og'iz bo'shlig'ini bir necha marotaba chaysangiz, og'riq bartaraf bo'ladi. Shuni yodda tutingki, ananaviy choralar, tabletkalar tish og'rig'ining asosiy sababini bartaraf etmaydi. Ular faqat og'riqni to'xtatishga qaratilgan. Ushbu usullardan faqat og'riqni kamaytirish uchun va stomatologga borishdan oldingina davolash usuli sifatida foydalanish mumkin. Bergan ma'lumotlarimiz manzur bo'lsa, obuna bo'lishni hamda like bosishni unutmang.